keyin yana bir kelgan savol bor bitta iltimosim bor edi qur'on o'zini o'zi ochiqlab beradi degan leksiyangizni eshitdim shu haqida batafsil tushuntirib bersangiz ya'ni to'qson oltinchi sura hammasini boshlang'ich kaliti bo'lsa misol uchun to'qson oltinchi sura muhkam desak bir yuz sakkizinchi sura mutashobi desak ular qanaqa qilib bir birini ochiqlab beradi bir shular haqida kenroq batafsil tushuntirib bering iltimos debdilar o'n to'qqizta sura avvalida muhkam e, surada oyatlar keltirilgan iqros surasida to'qson oltinchi surada va u joyda mavhumlar tushunchalar davomidagi o'n sakkizta surada ochiqlangan va davomidagi o'sha o'n şey, sakkizta sura ham ikki parchadan iborat ikkita to'qqiz suradan iborat to'qson oltidan bir yuz besh to'qson yettidan bir yuz beshgacha bo'lgan suralar to'qqizta sura bir butun bir yuz oltidan bir yuz o'n to'rtgacha bo'lgan suralar bir butun ammo ikkalasi bir biriga o'xshash o'zaro o'xshash bo'lgani uchun mutashabih deyilgan ya'ni muhkam va mutashabih deyilgan ikki xil atama to'qson oltinchi sura uchun ishlatilinadi muhkam sifatida keyin davomidagi o'n sakkizta surani ichidagi to'qqizta to'qqizta ikkita gruppaga mutashabi deyiladi o'zaro o'xshash deyiladi bular nimasi bilan o'zaro o'xshashligini hozir ko'rib chiqamiz iqro surasini avvalgi ikki oyati min alaq qiroat qil yaratgan robbing nomidan nomiga nomi ila nomi uchun inson zaif yaratilgandir zaifliklardan iborat yaratilgandir va ikkinchi o'qilishi insonni aliqdan yaratgandir aliq degani zaifni zaifligiga loqayd beparvo tashlab qo'ymagan degan ma'no chiqadi yani ana shu ikki xil o'qilishda ikkita ma'no chiqadi ikkalasi ham to'g'ri ham insonni zaifligi ham allohni bu zaif insonga beparvo loqayd qarab tashlab qo'ymaganligi bu iqro surasidan keyingi laylatul qodir surasida ochiqlanadi u joyda aytiladiki biz buni ya'ni iqro amridagi o'sha ikki oyatni uni davomida aytiladiki bu kechada malaika va ruh to'xtovsiz nozil bo'ladi singdiriladi degan u malaika nima va ruh nima malaika birinchi xaloqaga taalluqli ruh alaqga taalluqli e, inson zaif yaratilgani uchun jismonan zaifligini e, alloh taolo beparvo e, tark etib qo'ymadi balki buni kuchaytirishni yo'llarini o'rgatdi baqara surasi buni ochiqlaydi e, u jeyda moddiy jihatdan yordam berish surani avvalidan oxirigacha markaziy mavzulardan biri va minmaroau yunfiqun deya surani avvalida ism bo'limida ochiqlanadi surani ismi mavzulari ya'ni ruh insonni ma'naviy ruhiy jihatdan zaifligini ketkazish uchun olloh tarafidan beriladigan yani. ruh bu nimadan iborat bu ma'naviyat insonlar orasidan payg'ambar chiqarib ularga to'g'ri yo'lni ko'rsatishi mana shu ularni hayotini jonlantirish ruh ana shu jonlantirish degani bu ism deylik uni chunki iqro bismi ism bilan boshlandi ismlar ana shu baqara surasida berilgan undan tashqari bir yuz oltinchi oyat ayni mavzuni takrorlaydi fi quraysh quraysh ismi keladi quraysh ishmi zikr etiladi e, va u joyda ollohga ibodat qilsinlar u joyda olloh deyilmaydi bu baytning robbi deyiladi ammo baribir ham olloh haqida e, ularni ochlikdan to'yg'azdi va xavfdan omon saqladi mana shu ikki moddiy va ma'naviy jihatdan allohni ularga bergan madadi ne'mati yaxshiligi zikr etiladi um, zikr ana shu qur'ondagi zikr shu bu ikkala sura o'zaro o'xshash laylatul qadr bilan qurayish uh, surasi o'zaro o'xshash ikkalasidagi ham markaziy mavzu uh, ism biri ism birida o'sha şey ismni zikr etilishi um, oradagi farq biri global miqyosda ikkinchisi lokal miqyosda biri olamshumul miqyosda ikkinchisi bir mahalliy cheklangan bir qavmga taalluqli bo'lgan miqyosda buni endi qur'ondagi butun yondashuv tarafidan ko'riladigan bo'lsa biri ahli kitobga xitoban kelgan biri mushriklarga xitoban kelgan quraysh chunki mushriklar bo'lgan boshqacha bir nom bilan aytganda kitob berilganlar bilan ummiylarga oradagi farq shu istasangiz global va lokal deyishingiz mumkin u ham to'g'ri istasangiz ahli kitob va mushriklarga deyishingiz mumkin bu ham to'g'ri yoki istasangiz kitob berilganlar bilan kitob berilmaganlar ya'ni ummiylar desangiz bu ham to'g'ri bo'ladi undan keyin keladigan bayina surasi bor bayina surasidagi markaziy mavzu solat bu bir yuz yettinchi sura bilan o'zaro mutashabih ujay ham solat kalimasi keladi e, ikkalasi iqro surasidagi iqro va robbukal akram yalam bundan keyingi surada keladi iqro va robbukal allama bil qalam mana shuni ochiqlaydigan sura bu surada aytiladiki tarix bo'yicha ahli kitob bo'lsin mushriklar bo'lsin biror bir davrda allohni da'vatisiz tavhid chaqirig'isiz haq yo'lga chorlash faoliyatsiz o'z holicha tashlab tər, tark etib qo'yilgan emasdir va rasul kelardi alloh huzuridan va pokiza sahifalarni ularga tilovat qilib yetkazar edi

ularga buyurilgan narsa faqat quyidagilar edi allohga ibodat qilish bir muxlisina lahuddin ikki dinni yolg'iz ollohga xolis qilish hunafa hanif bo'lgan holda ya'ni insonlar tarafidan dinlashtirilgan hamma narsani rad etgan holatda bu uchta narsa va davomida aytiladiki va yuqiymu solati va solatni qoyim qilish solatni biz oxirgi e, xulosamizga ko'ra o'zidan oldingi narsaga yaqin tarzda ergashish uni izma iz ergashish degani demakki bu joydagi e, solat yabudulloh ollohga ibodat qilish ollohni buyurgan buyruqlarini amalga oshirish ya'ni butun hayotdagi faoliyatni o'z ichiga oladi davomida aytiladiki va yutu zakata zakotni berish modomiki yuqimu solata e, allohga ibodat qilish bilan parallel bir birini to'ldiruvchi bo'ladigan bo'lsa davomidagi zakotni ato etish uni davomidagi muxlisina lahuddinaga muvofiq keladi ya'ni a b s formula bilan aytadigan bo'lsak a b s uchta mafhum keladi davomida a bir b bir c bir degani ularni bog'lab turuvchi narsa o'rtada xuddi ya'ni deganday allohga ki ibodat qilish ya'ni solatni qoyim qilish bo'ladi bu muxlisina lahuddin dinni yolg'iz unga xolis qilish bu zakotni ato etish bo'ladi zakot shunchaki moddiy e, soliq yoki yilda bir qirqdan bir beri berish emas balki poklash dinni xolis ollohni o'zi e, bilan cheklash degani dinni pok holda saqlab davom ettirish degani aralashtirmaslik uydirmalar va hokazo narsalarni aralashtirmaslik degan ma'no chiqadi va oxirida e, hunafa hanif bo'lgan holatda deyilishi e, insonlar tarafidan diniy sanalgan narsalar hammasini rad etish ibrohim alayhissalom misolida bu zalika dinul qayimaga ge muvofiq keladi ya'ni hanif bo'lish bo'lishshu dinu qayimani bildiradi e, va uni davomida keyin bularni oxiratdagi ahvollari e, bayon qilinadi ahli kitob kofirlari yoki mushriklar oxiratda nima bo'lishi iymon keltirib amal solih qilganlarni oxiratdagi ajr mukofotlari qanday bo'lishlari bu solat mavzusi deb oldik xuddi bu endi global miqyosda bo'ladigan bo'lsa e, bir yuz yettinchi sura maun deb nomlashgan qur'on maun demagan qur'on hech qanday nom bermagan suralarga e, maun deb insonlar bergan ana shu sura ekanligini bildiradi bunda bir muammo yo'q o'sha şey, yuz yettinchi surada xuddi shunga o'xshash mavzuni mahalliy bayoni din deya boshlanadi dinni yolg'on qiluvchilar va ularga ergashuvchilar biz oldin ularga yordam berib dastaklovchilar degan edik bir biriga qarama qarshi narsa emas <coughs> bir biriga qarama qarshi narsa emas boshqa arablar qurayshni uh, yordam berib uh, ularga ergashardi ulardan namuna olardi ana shu shaklda va ularga vayl deyiladi vaylul lil musollin o'sha şey dinni yolg'onlaguvchilarga e, izma iz ergashuvchilarni ahvoli qanchalik ham jirkanch degani bu e, xuddi oldingi sura kabi e, global va lokal yaki ahli kitob va mushriklar yoki kitob berilganlar va ummiylar degan e, farq bilan boshqa jihatlari o'xshaydi birgina farqi shu va shu orada shuni ham aytib o'tish kerakki solat bundan chiqaradigan xulosamiz solat ollohni o'z akrom ismiga muvofiq tarzda insonlarga qalam ila o'rgatishi biz oldin aytgan edikki solat insonlarga bilmaganini bildirishi deya mana shu oyatga asoslangan edik ki, va e, allohni o'z ismiga muvofiq insonlarga qalam bilan o'rgatish deganimiz e, uni inkor etmaydi balki aslida to'g'ri ekanligini ham bir pog'ona teranroq e, anglashimizga yordam beradi va tasdiqlaydi endi uchinchisiga boradigan bo'lsak uchinchisi e, al insonni bilmaganlarini bildirdi insonni bilmaganlarini bildirishi zalzala surasida ochiqlanadi va kavsar surasida ochiqlanadi zalzala surasida insonlar eng en ma mazlum eng mahrum eng tuban eng past sanalgan qatlamlar u qur'onda u arablarni aytishi tabir bo'yicha u qora yer degani biza qora xalq deb juda de, haligi past nazarda aytishadi korchalonlar qora yer yoki qora xalq deganday ular ham yer deyishardi yer deb oyoq ostida hamma tepinib yuradigan narsa uchun aytiladi yer degan ard degani pastdagi degan samo degani tepadagi degani ana shu zilzilaga keladi va ustidagi yuklarni uloqtiradi degan bir manzara tasvirlanadi bu shunchaki seysmik holat emas bu ijtimoiy sotsiologik holat eng tuban qatlamlar o'zini ustidagi yuklarni uloqtiradi asrlardir ularni minib qonini emayotgan zolimlarni hammasini uloqtiradi xuddi zanjirlarni uz e, bo'yin turuqlarni uloqtir deganday ya'ni qavm e, mazlumlar zolimlarni o'z ustidan uloqtiradi ollohni o'rgatgani mana shunga olib keladi insonlarni bilmagani mana shu muhtojlik qashshoqlik zulm sababi nima bundan chiqish yo'li qanday ekanini mazunlar bilmaydi olloh o'rgatadi ularga va ular ana shu ollohni o'rgatgani sharofati bilan bu zulmdan qutuladi bu zilzala surasidagi bu Ə bir yuz sakkizinchi surada kavsar surasida buni lokal miqyosda payg'ambar alayhissalom va uni qavmiga taalluqli tarzda olloh bildiradibiz senga mana shu kavsarni berdik zalzala bilan bog'laydigan bo'lsak kavsar nima ekanligi ochiq oydin o'rtaga chiqadi zolimlarga qarshi kurashish ta'limotining bitmas tuganmas manbai fsoli mana shunga muvofiq harakat qil o'sha kavsarda olloh o'rgatgan zolimlarga qarshi kurashish ta'limotiga izma iz ergashib faoliyat olib bor degan buyruq va undan keyin onhar ko'ksing bilan qarshi tur butun qarshiliklarga aslo taslim bo'lma bo'yin egma degan ma'noda va undan keyin ollohni va'dasi keladi senga qarshi bo'lib dushmanlik qiluvchilar ular bunday hmm, kavsardan mahrum ularda bunday hmm, ta'lumot yo'q shuning uchun avval boshdan ular mag'lub bo'lishga mahkum ya'ni bu jihatdan hmm, zalzala va kavsar suralari o'zaro o'xshash bundan keyingi sura to'qson to'qqizinchi e, sura edi zilzila yuzinchi sura adiyat surasi adiyat surasi ihro surasidagi inson butun qo'yilgan chegaralarni buzadi u chegaralar nima ekanligi bir oyat oldin aytilgan olloh o'rgatgan qalamda ta'limotlarida kitoblarida qo'ygan hududlar ularni tan olmaydi halol harom birovni haqqi adolat zulm degan narsalarni hech birini tan olmaydi hammasini poymol etaveradi nega arro ah o'zini boy bo'lishim kerak behojat bo'lishim kerak deb ko'rgani uchun kimlardir boyishni istab qolgani uchun boshqalarni talon taroj qilishadi odiyat surasi mana shuni ochiqlar edi atu joyda ochiq aytiladiki um, innal insana insanarobb inson haqiqatdan robbiga qarshi uh, nonko'r va innahu ala la shahid u ham inson ham robbi bunga ochiq oydin guvoh deya bu o'sha -şey, tog'utlashishni bildiruvchi uh, sura va oxirida aytiladiki demek ki ularga bildirilgan narsalar bular bilmas bilmaydimiki qiyomat kuni hamma tirilib chiqqanda robbi ularni butun hamma narsasinidan xabardor bu ahli kitobga va butun dunyodagi zolimlarga bir eslatma endi uh, u uh, tog'utlar va mustag'niylarga taalluqli mutashabih ikkinchi lokal mahalliy bir konkret bir qavmga taalluqli sura bir yuz to'qqizinchi sura kafirun surasi u jerda bevosita muhammad alayhissalomga buyuriladiki ayt ey kofirlar ey kofirlar deya ikki toifaga xitob qilinadi sura ana yani shu ikki toifaga xitoblardan iborat biri ahli kitob kofirlari biri mushriklar kofirlari xuddi bayina surasida ko'rganimizdek qur'ondagi kofirlar degani mana shu ikki toifa aslida mana shu jihatdan ikkalasiga mutashabiy deymiz ikkalasi ham iqro surasidagi oyatni ochilishi inson qoidani qonunni buzganidan keyin xuddi politsiya kelib davlat kelib mahkama kelib hukm egalari jazo egalari kelib aralashganidek yer yuzida tog'ut va mustagniy yuzaga kelgandan keyin olloh aralashadi bu ish ollohga qaytadi bu ish ollohga qaytadi deb kutib o'tirish to'g'ri bo'lmaydi chunki bu ish ollohga qaytib olloh bu masalada butun hukmlarini bayon qilgan qur'onda endi qaytish faqat qiyomatda qaytish bo'ladi bu dunyodagi qaytish qanday bo'lishi keyingi surada ochiqlanadi qoria ah surasida qoria ah surasida ana shu yig'ilib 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 portlash aytiladi şey qoria ah degani shu iqroni biroz o'zgargan talaffuzi E, u joyda hammani mm, ishlari e, taroziga tortilishi taroziga tortishga arzigulik ishi bo'lgan odamlar jannatga kiradi taroziga tortishga arziydigan ishi bo'lmaganlar e, hammasi jahannamga e, ketadi degan o'rda chiroyli tashbehlar teş, bor u onasiga onasini quchog'iga qaytib boradi nima u onasini quchog'iga qaytib borishi ana shu shaklda anglatiladi bu ollohga qaytish bu ish bu muammoni yechimi ollohga qaytadi bu ollohga qaytish deyilgani mutashabih bo'lgan uni lokal mahalliy umiylarga taalluqli mutashabih sherigida yuz o'ninchi sura idaja nasurullohi val fah allohning yordami keladi va fath ora ochiladi ya'ni butun to'siqlar ochiladi haqqa da'vat yo'lida qarshisida tikilgan to'siqlar hammasi bartaraf qilinadi va makka islom da'vati uchun ochiladi butun arablar keladi va markazda poytaxtda haq da'vatiga yetishishadi undan oldin yopiq edi xuddi bizni saytlarni bloklab spam shikoyatlar yog'dirishayotganga o'xshab u paytda ham bor edi shunday to'siqlar vaqt soati kelib hammasi bartaraf bo'ladi e, nasr surasi shuni e, mutashabihi e, ihrom surasida undan keyin to'rttami nima keladi aroayta degan e, misollar Ar -e solla banda salat qilganida unga to'sqinlik qiluvchini ko'rdingmi degan bitta fragment bor u takassur surasida ta ochiqlanadi nima uchun qarshilik qilayotganliklari sababi asl siri fosh qilinadi alhakum at takasur mol dunyo va bola chaqa va ta'sir boylik hashamat mana shuni ko'paytirish xuddi haligi istig'no deganday de. e, boyish hirsi sizlarni mashg'ul qilib qo'ydi oxiratni ham unutdinglar haq yo'lni ham unutdinglar allohni dinini ham unutdinglar hamma narsani unutdinglar butun hayot sizlar uchun mana shu e, mol dunyo ko'paytirishga aylandi ammo yaqinda ko'rasizlar e, aniq ko'z bilan hali ko'zinglarkor ko'r bo'lib qolgan bo'lsa baribir aniq yaqinda ko'rasizlar deya ularga xitoban keladi takasur surasi yaqinda ko'rasizlar nima ekanligini mutashabihi bir yuz o'ninchi suradan keyingi bir yuz o'n birinchi surada tabbatyada surasida ochiqlanadi e, takassur surasi butun dunyodagi e, qur'on da'vatiga qarshi chiquvchilarga eslatma bo'ladigan bo'lsa e, tabbat surasidagi e, sahnalar konkret ana shu qurayshga taalluqli e, bashoratlar tabbat yada abi lahab va tab abu lahab degani jahannamni kattasi degan va uni yonida uni xotinlari degani u istagan paytda foydalanadigan istagan shaklda xizmat qildiradigan yugurdaklarini alloh taolo kinoya bilan xotinlari deydi xuddi xotin kishi eri bilan nikohlangandan keyin shu eriga bog'liq unga itoatda bo'lganidek ularni ham ana shu jahannamni kattalarini xotinlari deb bu nihoyatda past nazar bilan ya'ni haqoratni ham jahannamga otib turib ularni hamda haqoratlashni eng mukammal shakli u ana shu ikkala sura o'zaro mutashabi undan keyingi oyatda aytiladiki aa ko'rdingmi agar hidoyatda bo'lsa va yoki taqvoga chaqirsa e, hidoyatda bo'lish nima ekani taqvoga chaqirish nima ekanligi bundan keyingi oyat e, surada ochiqlanadi birinchi bu asr surasi bir yuz uchinchi sura u yerda to'rtta sifat sanab o'tiladi iymon amali solih e, haqqa chaqirish va sabrga chaqirish mana shular iymon va amali solih hidoyat bo'lsa taqvoga chaqirish bu sabr e, haqqa va sabrga chaqirish mana shu taqvoga buyurish degani shuni o'z ichiga oladi e, bu endi umum insoniyat miqyosida buni mutashabihi bunga o'xshash bo'lgan mahalliy miqyosdagi sura tabbatdan keyingi ixlos surasi iymon hidoyat nima ekanligi o'sha qul ahad allohu samad ana shu ollohni ikki ismi sifati atrofida markazlashadi birlashadi hidoyat ahad yaratishdagi birlik molekula bilan galaktikalardagi bir xil qonuniyat va samad butun ilmlarni hammasi ollohda ekani olloh o'rgatgan narsa haq bo'lishi shu ya'ni moddiy va ma'naviy hidoyat ana shu satrlarda jamlangan ana undan keyin haqqa chaqirish va sabrga chaqirish keyingi ikki surada mujassam bo'ladi lahaqqa chaqirish bu ahli kitobni o'sha şey, ollohni o'g'li bor onasi bor degan adashuvlaridan qaytarish haqqa chaqirish sabr endi yani, bevosita urush jang maydonida yuzaga chiqishi kerak bo'ladigan sifatlar bu endi bevosita arablarni arablar bilan bo'ladigan urushlari ularga javoban e, mana shu tavsiya qilinadi e, allohga teng hech kim bo'lgan emas shuning uchun u shirk sheriklaringizni tark eting yolg'iz ollohga qayting degan chaqiriq mana shuni ustida janglar urushlar bo'ladi xullas ixlos surasi bilan asr surasi o'zaro o'xshash mutashabih bular ikkalasi iqro surasida borib arayt inkana alal hudaaomr bit taqva degan oyatlarga bog'lanadi undan keyin ikkita sura qolyapti bizda e, humaza va fil suralari global miqyosdagi suralarda va lokal miqyosdagi suralarda falaq vanos suralari qolyapti iqros surasida kelgan oyatimiz aro aytain kazzaba va tavalla kazzaba va tavalla degan ikkita nima bor kofirlarni reaksiyasidan ikkita o'rnak bor kazzaba yolg'onga chiqarish tavalla yuz o'girish kazzaba va tavolla ikkalasi nimani yolg'onga chiqarish va nimadan yuz o'girish ekanligini suroi avvalidagi ikkita iqroga bog'ladik biz moddiy jihatdan yaratilish qonunlarida o'zaro infoq ehson bo'lishish birga baham ko'rish qonuniyati bor desa buni yolg'onga chiqaradi va olloh o'rgatgan ta'limotlarga muvofiq hayotni barpo etishdan yuz o'giradi ana shu Iı, bularga ikkita sura misol keltiriladi hmm, humaza surasi yolg'onga chiqarib o'zi bir chetga chekilib çe o'tirmaydi balki qarshi aktiv fitnalar qoralama kompaniyalari ig'volar tuhmatlar boshqalarni gijgijlash mana shu bilan ovora mashg'ul bo'ladi va o'zini boyligini sanash bilan mashg'ul va bularni yani, oxir şey, oqibatda joyi jahannamda bo'ladi mana shu yolg'onlaguvchilarni tavolla yuz o'giruvchilarni misoli fil surasida keladi fil surasida kelgan yani, misol aytishadiki fil minib kelishdi yoki abraham makkani buzmoqchi unday şey, emas bu ilk to'qqizta sura arablarga taalluqli taalluqli narsalar yo'q bu joyda bu global miqyosdagi ahli kitobga asosan tegishli bo'lgan um, va'z nasihatlar bu lut qavmiga ishoratan aytilgan holat fil degani aqli uh, nima deyish mumkin aqli rusht bo'lmaganlar aqli to'liq almay so şe bir narsani qamrab olmaganlar boshqa suralarda aytiladiki deyiladi mast bo'lib o'sha shahvatga berilib shu ko'rday so'qirday bostirib kelishdi lutni uyiga degan o'sha joyda lut alayhissalom ham chiqib aytadi oralaringda biror bir rusht esi joyida odam yo'qmi nahotki deya ana shu sahnalar bu jerda qisqa bildiriladi yuz o'girish ana shu joyda ifoda etiladi va davomida alam yalam bi analloh yara alam yalam bi alamaa yara mana shu ikkita to'qqizlikni bog'laguvchi oyat o'sha iqro surasini markaziy oyati ana shu kulminatsion oyati ana shu undan keyin yana обратной ketadi sifat bilan ungacha yuksalib boradi eng cho'qqida alam yalam bi annalloha yara bilmasmidiki olloh ko'rib turganini degan yani undan keyin yana abratga ketadi xuddi spiral e, zanjirlarga o'xshab e, bu ikki surani mutashabihi e, humaza surasida boylik boylik orttirib haddan oshishni e, oqibati bayon qilingan bo'lsa E, boylik bilan haddan oshishdan qaytish bundan tiyilish yo'llari bi yaratilgan narsalarni yomonligidan yaratilgan narsalarni yomonligi o'sha şey, osmondan yog'ib yerdan undirib chiqarib yaratib berilgan rizqlarni iloh qilib olish ularni ko'paytirib faqat mana shunga bog'liq bo'lib qolib tog'utlashib ketish ularning keladigan yomonlik bu undan keyingi sura nas surasi fil surasini mutashabihi u axloqiy axloqiy buzilishni ma'naviy buzilishni oldini oladigan nima oldini oladigan undan himoyalaydigan ta'limotlar ta'lumotlardeya boshlanadi va u joyda odamlarni qalblariga vasvasa soladi vasvasa solishi qanday bo'ladi ularni o'sha hirsga chorlaydi bir chiroyli hashamatli yani, hayot tarzini ko'rsatadi senlar o'zlaring yemay muhtojlarga berib xo'r bo'lib yuribsanlar eslaring joyidami senlarni mana bunday kayfiyat qilish kerak degan narsa bilan vasvasa soladi ayollarni turli fahsh sahnalarini ko'rsatib mana hayot maishat qayeqda deganday qilib boradi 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 odamlarni qalbidagi eng tuban hirslarni qitiqlaydi mialjinna bu ham tanish bo'lgan o'sha joydagi odamlar orasidan ham chiqadi bunday vasvosachilar hamda yashirin bo'lgan taraflardan ham chiqadi bunday vasvosachilar qur'onda ikkalasi ham aytilgan yashirin bo'lganlar ahli kitobdan xususan yahudiylardan bo'lgan nimalardan arablardan bo'lgani zotin tabbat surasida aytildi mana shu tarzda ikkala to'qqizlik iqro surasini birinchi qismidagini ochiqlaydi iqro surasini ikkinchi qismidagi ma'nolar birinchi qism birinchi yarmidagi ma'nolarni xuddi lokal miqyosda takrorlaydi masalan yo'q agar to'xtamasa biz uni oyog'ini osmondan qilamiz ostini ustun qilamiz degan oyat bor ustini e, ostin qilamiz degan o'sha ust şey arablarni eng usti bo'lgan quraysh bu quraysh surasida ochiqlandi e, kazia kaziba va xotiya nima ekanligi yuz yettinchi surada ochiqlandi yukaibu biddin dinni yolg'onlashi ana shu kaziba xotiya xatokor xatokorligi nima ekanligi davomida keladi yetimni itarib haydashi miskinni taomlantirmasligi ana shular ana undan keyin fya o'zini yordamchilarini dastakchilarini qani chaqirsin degan dastakchilari yordamchilari o'sha surani davomidagi Uh, al musollin favolulil musallin, -musallin deyilgandagi o'sha ularni qo'llovchi ularga ergashuvchi uh, arab qabilalari yoki ularni xizmatidagi uh, arablar uh, sana biz ham zaboniylarni chaqiramiz deyilgan oyat um, kavsar surasida ochiqlanadi zaboniylar o'sha mazlumlar zabun holatga tushirilganlar ana shularni chaqiradi payg'ambarga o'rgatadi ularni qanday chaqirish ularni qanday o'ziga yaqin tutish ularni qanday tashkillashtirish ularga tarbiya berish ta'lim berish ularni qanday kuchaytirish va ularni ruhlantirish ularga shijoat berish va oxirida ular qanday qilib oyoqlanadi va yelkasidagi zolimlarni uloqtiradi xuddi zalzala surasidagi kabi va davomida uchta buyruq keladi la tu vasjud vaqtarib aniqrog'i bitta qaytariq keladi ikkita buyruq keladi qaytariq o'sha davomidagi e, kafirun surasida keladi itoat etma unga deyilgan buyruq kofirun surasida men sizlarni butlaringizga but deyilmagan sizlar ibodat qilayotgan narsaga ibodat qilmayman degan e'lon bu bundan keyingi suralar mana shuni davomi shaklida keladi ihros surasiga bog'liq jihati la latu bundan keyingi suralar mana shunga bevosita bog'liq bo'lgan jihatlari ham bor undan keyin vasjud buyurgan buyruqqa to'liq taslim bo'l va tashqi ta'sirlarga umuman berilma degan ma'nodagigi kalima vasjud u haligi aytganimizdek nasr surasida keladi olloh nima beradi fath beradi yordami keladi va ko'rasanki odamlar fauj bo'lib ollohni diniga kiradi ko'rasan deya olloh va'da berdi ana undan keyin obbiollohni eng oliy sifatlariga loyiq tarzda uni tasbeh et ya'ni uni buyruqlarini chiroyli shaklda amalga oshir tog'utlashmasdan haddan oshmasdan bu bani isroilda ham xuddi mana shunga o'xshagan buyruqlar kelgan b sujjada deya eshiklardan sajda qilgan holatda kiringlar degani mana shunga o'xshash bir fath bo'lgan ularni tarixida haddan oshmasdan haddan oshmasdan <coughs> to'liq ollohni buyrug'iga taslim bo'lgan holatda e kiringlar degan buyruqlar vaqtarib yaqinlash yaqinlashtir yaqinlashtiril yaqin tut o'zingga o'zing özün ham yaqin bo'l degan kabi to'rt xil ma'no qirrasi bor u kalimani va bu to'rt xil ma'no qirrasini davomidagi to'rtta sura ochiqlaydi birinchi tabbat surasi kofirlarni ayanchli va'da qilingan oqibati bor mana lanas in ularni ostin ustun qilamiz degan va'da o'sha surani o'zida mana shuni yaqinlashtir ana undan keyin qanday yaqinlashtiriladi ularni ayanchli oqibati uchta sharti bor birinchisi o'zing ollohga yaqin bo'lasan ixlos surasidagi e, kimga yaqin bo'lish o'rgatilgandek olloh e, uni to'g'ri tanish uni to'g'ri tasavvur qilish orqali va u um, haqida uydirilgan xato tushunchalarni xato uydirilgan dinlarni hammasini rad etish orqali avvalo olloh va allohni dini ollohni yo'li haqidagi bilim va tushunchalarni tozalab olish kerak bo'ladi ikkinchi moddiy va ma'naviy jihatdan unga yaqinlashish yo'llarini joriy qilish u falaq va nos surasi orqali mana shu ham ihro surasidagi muhkam qisqa va hukmga bog'langan oyatlar va davomida kelgan o'n sakkizta suradagi ikkita to'qqizlik gruppasi va ular orasidagi o'zaro o'xshashliklari biri global biri lokal dedik biz ana shu suhbatlarimizda bular necha hafta aytilgan men hozir iloji boricha qisqaroq aytishga harakat qildim mana shu bularni bilgandan keyin fotiha surasini o'qisangiz tushunarli bo'ladi fotihani avvalida bismillahir rohmanir rohim nima uchun bismillahir rohmanir rohim ekanligi tushunarli bo'ladi iqro bismil robbik deganda de, robbingni nomi bilan qiroat qil dedi de. ana shundan keyin butun qur'on hamma joyda e, mana shu iqro surasidagi bir ma'noni ochiqlaydigan alohida sura bo'ladigan bo'lsa de, bismillahir rohmanir rohim deya de boshlanadi bu iqro surasini avvalidagi ikkita iqro buyrug'i bor biri yaratgan robbing nomidan ikkinchi iqro robbika allazi allama o'rgatgan robbing buni qisqa formulasi bismillahir rohmanir rohim deya beriladi har bir surani boshida u joydagi rohman yaratuvchi degan ismga muvofiq keladi rahim o'rgatuvchi degan ismga muvofiq keladi bizni tarjimalarda mehribon va rahmdil deydi ammo u ma'noni bermaydi ar rahman e, ismi e, fa'lan degan e, shakldan yasalgan fa'lan degan shakl bir narsani cheksiz bitmas tuganmas e, manbai degan. masalan Qur'on bor furqon bor ruhban bor e, Rahman bor hammasi bir xil quron degani qiroat qilaverasan ma'nosi tugamaydi yoki bo'lmasa furqon degani bor har qanday qorshiq narsani farqini haqni botilni ayirib beradi bera xuddi qur'on kabi yangi yuzaga kelgan vaziyatda ham yana haqni botilni ayirib beraveradigan shunday potensial bor xuddi atom e, uranni atomi nihoyatda ulkan energiyaga ega e, bo'lgandak e, ruhban bor ruhban degani hadeb qo'rqitaveradiganlarga aytadi odamlarni din bilan qo'rqitaveradi monnday qilsang jahannam sochini birt tolasa jahannam bitta namoz qazo jahannam mana shu faloncha ming yil jahannamde um, oxiri yo'q degan oxiri yo'q manba degan falan degan ar rahmanni ma'nosi shu butun rahm shafqatni bitmas tuganmas asl manbai degani buni yani endi konkret ko'rinishi yaratib rizq berish degani iqros surasida ko'rdik robbik rahim ismi o'rgatuvchi degani qur'onda olloh kimlarga o'rgatadi faqat iymon keltirganlarga o'rgatadi yo'l yo'riq ko'rsatadi va yuallimukumulloh deb masalan baqara surasida aytadi allohga taqvo qilinglar olloh sizlarga o'rgatmoqda o'rgatadi o'rgatmoqda va o'rgatadi muzariy shakli shu şu. shundan bilamizki faqat iymon keltirganlarga rahim deb masalan klassik tafsirlardan olishadi kopiya qilishib rahim ismi faqat mo'minlarga oxiratda yaxshilik qiluvchi rahm shafqat qiluvchi deydi yo'q dunyoda insonlarga to'g'ri yo'lni ko'rsatadi faqat taqvo ahliga iymon keltirganlarga kofirlarga Vakt sarflamaydı. Kelimeyi de sarflamaydı. La yukallimuhumullahu ve la yuzakihim ve la yanzuru ileyhim. Onlara yapraba oturmaydı? Onlara Ularge... karaba oturmaydı? O erzimeydi onlara. Çünkü onlar özler kabul kılmıyor. Doğru yoluna. Bana şu cikettin Ar-Rahim ismi gelirdi. Fatiha surasıdaki muhteşabihliği. Yani şu ikra surası. umumiyatla mutashobiy fotiha surasi bilan fotiha surasini davomida o'zingiz qarashingiz mumkin alhamdulillah robbil alamin keladi bu robbikal akromga muvofiq keladi ar rahim allama bil qalam ma al ya lam ya'lam ham yaratishdagi ham o'rgatishdagi ikkala ismi takrorlanadi bu surada takrorlangan rohmani rahim biri yaratishga taalluqli biri o'rgatishga taalluqli inna ila robbika ana shunga muvofiq keladi Ulkan e, yo'q. Iyyaka na'bud yolg'iz senga ibodat qilamiz degani abdan e, bandaga to'sqinlik qiluvchini ko'rdingmi degan joyda to'sqinliklar bo'lsa ham biz yolg'iz senga ibodat qilamiz degan ahd bu e, solla abdan solla yolg'iz sendan madad so'raymiz degan yolg'iz ollohga ibodat qilishni taqozo etadigan sharti yordamni yolg'iz ollohdan istash ihtiro saratil mustaqim iqrom surasida arayta hidoyat bilan bog'liqamrai taqvo taqvoga buyuruvchilar ana shularni yo'lini bizga ko'rsat deyilgan ana undan keyin g'ayrul mag'dubi alayhim va deya ikkita xato yo'l eslanadi va ulardan panoh so'raladi iqro surasida bu kazzabo va tavalla yolg'onga chiqaruvchi va yuz o'giruvchilar ana shu ikkita xato yo'l davomida iqro surasini davomida xato yo'ldagilarni oqibati va ularga ergashib adashganlarni yo'li va ularga qarshi chiqib ularni mag'lub etadigan zaboniylarni yo'li ana shular hammasi a alaim' mana shu uchta toifani sifatlari shaklda kiradi ichiga bu savol uchun rahmat shuni bahonasida o'tgan o'sha iqro va davomidagi o'n sakkizta -tə surani takror eslagan bo'ldik va ular orasidagi o'zaro bog'liqliklarni yana yangilagan bo'ldik zehnimizda bu savolga taalluqli aytilishi aytishi mumkin bo'lgan qisqacha mana shular